Men oshiqqan dunyo shumidi, ona? Shumidi yorug' deb nom olgan makon? Ko'rdimku, odamlar zulmlar aro zulmatlar ichida saqlayapti jon. Men oshiqqan dunyo shumi, onajon? Chirkin havosidan bo'g'zim kuyyapti. Bir yuzda ikkita afti borlari mening nafasimni to'sib qo'yyapti. Odamni qirishga oshiqsa odam, och qolgan kimsani ko'rmaydi to'qlar. Faqat va'z o'qisa qilarkan alam, oriyat haqida nomusi yo'qlar. Men oshiqqan dunyo shumi, onajon? Aytmagan edingmi oqu qorasin? Kim pulga cho'milib yuradi xandon, kim ichga yutadi mudom nolasin? Men oshiqqan dunyo shumidi, ona?